Akamiz hozir haqiqiy egalar, bitta bosib bering aka, direkt qilib bering. Do'stlar, 450 dollarga karting nima deyapti? 1 litr benzin bilan 3 soatgacha mazza qiladi. Ketdi. Zo'rmi? Hop. Bu tomondan o'ng, bu tomon. 450 dollarga karting bor ekan. Do'stlar, Qo'qon kelishlarga kerak. 1 litr benzin bilan 3 soatgacha yuraveradi. Menga zo'ridan bo'lsin desang, mana elektrga harakatlanadi. Bitta zaryad bilan 3 soat bemalol yuradi. Do'stlar, bu juda ham zo'r, eng balandi, ya'ni 650 dollarga olsang ham bo'ladi. Mana bu tomonda 600 dollarligi bor. Bitta bakiga benzin qo'yib berasiz, 3 soat, 4 soat bemalol harakatlanadi. Bu tomonda 450 dollar, 500 dollar har xildan bor. Ballonlarni ko'ryapsizlar, har xildan bo'lar ekan. Kimgadir qiziq bo'lsa, ekran pastida nomerlari bo'ladi. Bemalol bog'lanaverasizlar. Ham benzinga, ham to'kka yuradi do'stlar. Kimga qaysidan kerak? Dastavkalari bor, kelishilgan narxda ekan. Bizning kanal nomini aytganlarga chegirma qilib beradi. Manzil Farg'onaning Qo'qonidan bo'lyapti, kelaverasizlar.